Ротарь князь! Отставить! Что с вами? Почему не смотрите? Рота равнять! Смирно! Ну, проверка сейчас пойдет! Балтабая! Я! Дюгарашвили! Я! Хорошо! 3030! 3030! 3030! Где он? Товарищ капитан, меня зовут Зозо! Зозо! Егора! А? А мы намуре омасыям, зонки кистырса. Ну, а я мне брыхатты болды. Я намуре омасыям, кто отрываны? Хазашмен! Хазашмен, мен просто трудман. Хазарлашмен, мен яманман. Е? Хазашорин, енді сіз ямансыз. Ва-ва-ва-ва, чуна, ва-ва-ва-ва. Ва-ва-ва-ва, чуна, наш статуйте билет. Ва-ва-ва-ва, ва-ва-ва-ва, чуна, наш статуйте билет. Ва-ва-ва-ва, ва-ва-ва-ва, чуна, дед. Çek alıp uçakta karan yendim dükkan katta kılı imarat soptu üzümlerdi yedip atropta hiç kim yok fakat katını 28'te bolasımla yaşadık karan yendim
Endi buni qiladigan ishi ertalabda 80 ta qo'yni haydab, o nariga qirdi, nariyog'iga o'tib, o'sha yerda kechgacha qo'ylarni boqib qaytib kelar ekan. Xotini kunlardan bir kuni aytibdi, voy xo'jayin, ertalab ketasiz qo'ylarni haydab, kechasi qaytib kelasiz. Ahdlarda kerak bo'lib qolyapsiz. Bu yerda zarlib qolasiz ekan, yo telefoningiz yo'q, yo bir shotovi, yo bir radio telefoningiz bo'lsa ekan, men sizni chaqirib olsam. Kerak bo'lib qolyapsiz desa, to'xtatibdi. Men senga bitta zvonak qilib berayin, bitta trevoga qilib berayin. Masha qanaqa paytda kerak bo'lsam, dangillatsang men kelaman deb, katta doshqozon bor ekan, o'rtasini teshib, mana shunday kasim sotdi, kulichini o'rtaga baylab, uzumni nima tokiga baylab qo'yibdi. Mana arg'amchi tortib beribdi. Endi juda zarli bo'lsam, mana shuni varangi bo'lim, varangi bo'lim qilsam, o nariyoqda bo'lsa ham men eshitaman. Oma lekin xotin judayam zarur bo'lgan paytda, judayam kerak bo'lgan paytimda boranglarkin. O 80 ta qo'ydi boqib yuribman, men yo'qolib qoladi, men tashab ketsam. Melichlarga, mayda tuta narsalarga daranglatmagin. Judayam haliga ko'zga ko'rinadigan ish bo'lsa daranglatkin debdi. Shun bilan qo'ylarni haydab ba-ma qilib nariga qishloqqa qo'yib ketibdi. O'sha adirdan nariyog'ida qo'ylarni boqib yursa, o'sha kuni ya xotin qolangini qolangini qilsa iya. Qolangini qilyapti, tinchlikmikin deb qo'ylarni omonat qilib, taqarat quli taqarat qilib otdi minib kelsa, xotini nima bo'ldi desa, xotin aytarmish, mana separator buzilib qoldi desa, iya. Shunga ham chaqirasan. Ko'zga ko'rinadigan narsa bo'lsa chaqir, kechasi tuzatib beraman deb. Takadan tuk tuk qo'ylarni oldiga qaytib ketibdi. Yana qo'ylarni boqib o'tirsa, yana varang-g'urung qilarmish. Qaytib yugurib kelsa, xotin aytarmish, "Mana ikkalasini qarang, urushib beryapti bolalaringiz" desa, "Ey xotin, kattaroq narsaga chaqir." "Mana shunga ham chaqirasanmi?" "Kattaroq, ko'zga ko'rinadigan ish bo'lsa, dangillatgin." deb yana qaytib ketib, qo'ylarni boqib o'tirsa, yana varang-g'urung qilarmish. Yana bir mayda tutgan narsaga chaqiryapti. Tursa varang-g'urung dupa tushib, varang-g'urung. Varang-g'urung eski to'xtab qoldimi deb, tak-tak-tak-tak kesa, uy yonib ketgan, xotin bola chaqa yo'q, varang-g'urung ariqni ichida yotibdi, tutab turgan mushti. Otdan dupa tushib, mana boshqa gap deyapti. Malish aka, men nimani o'ylayotganimni bilasizmi? Nimani o'ylayotganingizni juda yaxshi bilaman. Uyatsiz! Aziz do'stlar, endigi navbat butun dunyoda o'zining g'azallari bilan xizmat ko'rsatgan shoir, ajoyib g'azal ustasi G'azal vich tutuniga marhamat. Men shoirman, yozaman g'azal. G'azalim o'qib tuzalar kasal. Vareniyadan yaxshidir asal, Kirillov yozardi masal. Eng katta mashina samosval. Qopiyani qarang. Meni g'azallarim o'g'irlamang do'stlarim. Undan ko'ra shiling mayli postlarim. To'xtamay oqar ko'zdan yoshlarim. G'azallarimga men nalog to'ladim. Bog'da bulbul sayraydi, odam hammomda yayraydi. Sho'rva qozonda qaynaydi, it idishini yalaydi, g'azal. Meni g'azallarim o'g'irlamang do'stlarim. G'azallarim xofizlarga bermayman. Men o'zimman, ichimman shabnam. Menga kuyma ey shoir xotam, mahallada dam kondir otam. Xaladinlik buzulsa netay, Rossiyaga biznesga ketay. Finishga men birinchi yetay, ruxsat bering aziz do'stlarim. Dard qara dard.
rubobga tanbur simin qo'ymaydi. Shoirlikda birov menga yetmaydi. Ammam qo'yni boshini yemaydi. Shu g'azaldan so'ng shoir kamaydi. Алло. Бу. А? Гош, гелят, гош, гош. Песню танкин клама. Кичкене. А, хаттан келесан. Десаттан. Римбомы? Йок. Свачкати? Йок. Инда осы сене бум. Дерекинді бұл. Кинзи. А. Хая. Хая. А. Анастасия. Судлануучи Парпиев. Өзіңізді оқлашқан нима дей аласыз? Енді Ozinler körüp durup sizler. İçimesem. Çekimesem. Bir yere bunu bakılışım gerek. Halal bak. Doğru yolda yürgen. Grezleneyim bosa. Buradaki adam kim? Ve karşı var. Sen bilen biz şunçelik başlayalım. Hayalmayız. Hayalmayız. Hamla mahalledekiler ikelemizin topu aynı işi yaptı. Hayalmayız. Yaray bir işi yaptı. Ne var biz? Şuna kapı koyun. Bir ders geldi. O zaman canım. Alo. Evladım. Ha. İltimasın bu. Hop değilsin mi? Ana kız iltimas. Hop değil mi? Değil ki ayıtamı. Hop değil mi? Sonu mu? Verin küçüğe. Çıkın kere yaptı. Alo. Burada. Yaksı mısın? Sizi misin? İyi. İyi. Yaksı mısın? Bence. Dadam köyündeki bana şilyapasını giyiyor oldu. Amin ki ayağımda çarçını giyiyor oldum. Kimlerden bir günü akandı saat topu tüken kulağı götürsün mü? Dürttü. Gel buyur bu darakka çıktı. Şekiliydim darakka çıktı yarımı. Yarımı giyerse yana kulağı götürse. Dibdike en üçü gel durduken gelgen yana abanda kulağı götürse dibdike yürüp bu darak durgen büyü dibdike yana o adamın diye kılı tut gelse gelmin de kadar durduken yürüp dibdike Ermen
мальчик хочет контроля. Чики-чики-чики-чики-чики. Мальчик хочет тамбур. Ой, чики-чики-чики-чики. Мальчик рамат, рамат, мальчик хочет тамбур. Алло. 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 Гуля. Гуля, қалайсын? Шылай ақшым. Рахман. Нама. Нама. Эдик, Эдик. Эдик әкені танымасын, қанымасын. Гуля бір дамо менің, ресторан-фестаранге кіреміз, дамо оламыз. Эй. Унақа қыма. Айо, өткен сапарғы, өтіп кетті да. Ады, Гуля, бір, Гуля, стоп! Ады. Бір-бірі қотады. Алло. Ассалам алейкум. Болтаке. Ахмет. Йо. Азыр ма? Аке, бір сағатлардан кейін, нұмар, кем? Hey. Азыр Гуля бір мұрды. Ха. Йо, әке, мен. Йо, әке. Ха, болды әке, бір мұрды тұрды. Алло. Привет, Серега. Привет, как дела? Че, отнесли, да? Все, отдали, да? Нет. Да, спасибо. Серега, сейчас, подожди. На минутку, подожди. Алло, Гуля, стоишь ты? Сейчас поговорим, Гуля, подожди, сейчас. Болтовая, позвоним. Ну да, вот это. Болтовая, кем, мехаре. А кем я возьму где-то? Это кючрема, месье. Боб-то, это кючрема. Боб-то. Алло, Серега. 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 Я позвоню тебе. Потом позвоню я тебе. Да, сейчас у меня, видишь... Сейчас, подожди, я с Гулей разговариваю, О, блин. Сейчас, Серега, подожди. Алло. Салам алейкум. Опа, Акеджон, Акем.
Yok saharda uşakta buldum o mi? Ha? Boptu hop, boptu akı. Boptu can akı, yaz akı, bir minüt can akı. Hazır, bir minüt uşak duruyor hazır. Alo, Gula. Gula! Hey! Ha, hola, Gula. Ha, sıças. Kechiras. Soatingiz nechchi bo'ldi? Soat. Hozir aka, hozir. Soat. Ha. 10dan 25 daqiqa o'tdi. Qachamiz? Ikkita soatingiz bor ekanda. Buni soat strelkasi bor, minus strelkasi yo'q. Mana unda minus strelkasi bor, soat strelkasi yo'q. Коля. Да. Коля. Мұқымжан. Дайын. Мұқымжан. Ана, кетті келмаса, болтавай. Болтавай, Мәру. Еш. Понятия морды ю, понятия нюх, нюх, и да труп пусем, и шаги. О, Майкл Джексон. Боже, за болем труп, облом, облом, братан, облом. Кенчлима? И он там где утри. Нема боли аптенды, шап-шарат. Брат! Скамейке краска ланген акем, брат! Шаки! Мамы! Aziz va muhtaram muxlislar, dasturlarimiz davom etadi. Endi hozir sizlarning qarshingizda butun dunyoni aylanib chiqqan, butun dunyoda o'zini yaxshi san'ati va xushmuomala fe'lini ko'rsatgan Sisi xonim janobi oliyalari marhamat kutib olamiz. Shahrimizga xush kelibsiz deymiz sizga Sisi xonim. Bizning shahrimizga kelganingizga necha kun bo'ldi? What is our city in Oz? We came from city Oz every year, play funny in the party. O'z shahriga kelganiga 2 kun bo'libdi. O'z shahri juda ham menga yoqyapti, deyapti. Sizga yana bir savolim, farzandlardan nechta? What is children? Children are furry, and furry, furry. Farzandlari 6-tagiga yetdi. Anchagina yosh bo'lishiga qaramay, ikkitasi birinchi eridan, yana ikkitasi ikkinchi eridan, yana ikkitasi o'ziniki ekan. O'zinikimi? Juda yaxshi. Siz bizni shahar sizga yoqdimi? Juda ham yoqdi deyapti. Men sizlarning shahringizda iloji bo'lsa butun umrga qolib ketishni istardim deyapti. Endi iltimos hozir sizdan bir ajoyib tarona eshitsak-da, keyin dasturlarimizni davom etsak. Okay, sizlar uchun tarona yangi qo'shiq. Thank you. Wow! Opa, bu Michael Jackson'ning stilidami? Michael Jackson meni oldimda. Alesha qora ko'zli fotomi, gulimlay, qonimlay, saqnada yuzimlay, uchadim.
Ruscha mi eshitaylik endi? Inglizcha eshitaylik. We can make it rock and get rocking back. Rock and get rocking back. Rock and marry. Rock and rock and get rocking back. Rahmat, endi nemischa eshitaylik. In Ruscheligin haben skin, sleeping hope, keeping haben, singen wir, jibben, hi, sie, hi, king, hi, wir haben dit, hi, sie, leben dit, hi. Şahsiydi gel yaptı, şahsiydi. O sigaretini üstüne koyan paşa küyü başından şey yaptı. Assalamualaikum aka. Assalamualaikum assalamu alaykum. Hoy nima bo'ldi? Kim bu? Hoy kuku kim? Bashani qaysi tarafda bir sigaret tigere tutatib olib ko'rayapti bashani. Mana shu bashani o'sha kelgan. Ha, o, menga qara. Kigiz-pigizga tushib ketib qolganmi? Sen nima bola? Qor bobo, bu nima bu? Hech aprelda tushib qolmaydi. Amka nima bo'ldi senga? Mincha jumbox ketdi. O'ta O'tar, tak. Nima qilamiz endi buni? Soqolni aka. Soqolni boshni ko'taring unda. Unda sochni olaring. Boshni ko'targan yering yaxshimi? Tak. Endi buni qaytdan qana qilib boshlaymiz endi. Mana shu pastdan olaveramiz ekanda hozir. Oho, bunun kayıları yarmar köp geçti yu ha? Bürgeler uşu dağılıp gitti, başka can zatları karşı. Oho, karın dikler gem alaktırı da on nasılır borak ha? Ta, indim onu onu bana etten nümaklıp. Hazır, bir minüt ya. Bir minüt. Nima qilyapsiz aka? Hozir ochmaysizmi? Hozir aka qaychini yo'qotib qo'ydim. Hozir qaychini topib olaylik. Olamiz. Qaychini yo'qotib qo'ydim. O'zi ham jungli. Sizni chaqirsam. Assalomu alaykum, doktor. Sening bemor ismi sharifingiz? Men bemor emasman, men sopasoqman. Ismi sharifim Gula. Va kim kasal? Kim o'ldi? Bemor. Erim kasal bo'lib qoldi. Samolyotman deyapti. Har kuni uchi yuribdi. U qo'shnimizni tomiga, bu qo'shnimizni tomiga uchi yuribdi. 154 man deyapti. Ha, juda yaxshi. Akaning tuzatamiz. Nimaga o'tiribmiz unda biz? Olib kelsam maylimi? Mayli, olib keling tezroq. Qo'nadigan joylar bormi? Aleyküm assalom. Yaxshi, yaxshi. Hop, biroz o'tirdan keyin borib qolaman. Hop. Alo. Bormisiz? Bir soatdan beri kutib turibman. Men ketdim. Hozir. Bir soatdan beri kutaman. Ha.
Assalomu alaykum. Assalomu alaykum Uzur aka. Sizni treningovkalardan qoldirayotganimizga uzr so'raymiz. Aka, sizni juda ham yaxshi bokschi deb bilamiz. Yaqinda bo'lgan mana Xitoyda, Koreyada bo'layotgan chempionatlarda bir necha marotaba g'olib bo'ldingiz. Mana Xitoyda 17 marta, Koreyada 19 marta hamda Niderlandiyada 18 marta g'olib bo'lsiz. 19 marta g'olib bo'lsiz. Aka, shu so'nggi siz so'nggi marotaba jangda nima, so'nggi marotaba jangda siz Amerikada bo'lib qaytdingiz. Los-Anjelesda bo'lsiz. Shunda kim bilan boksga tushdingiz? Shu haqida gapirib bering. Oxirgi bo'lgan mana shu turnir haqida gapirib bersangiz. Men o'sha Klichko bo'ldi. Zo'r bola Klichko ham. Klichko men. Rasa lega tirik anaqasi bor. Gapiradi xoni, rasa chaqirdi hamma. Klichko! Dedi. Hamma. Endi men nima bor ozgina meni ham chaqirdi. Siz nima deb chaqirdingiz? Malish, men malishman. Справа, справа, справа. Endi Tyson bilan tushdimdan kelmay. Birinchi raundda shunday chiqsam Tyson turdi-yu. Men ham nima Tyson bo'lsa nima bo'ldi deb hujum boshlanib ketdi. Tyson ham urdi, men ham urdim. Tyson ham urdi, Tyson ham urdi, Tyson ham ora-orada men ham urib qo'ydim. Birinchi raund tugadi, ikkinchi raund boshlandi. Tyson chiqib keldi. Yana kelamiz Tyson bilan ikkinchi raundda yomon urishib qo'ydi. Ammo Tyson urib qo'ydi, tuzuk ekan, normalniy ekan. Uchinchi raundda shunday chiqdim, tinni tsvet o'chib qoldi. Ko'zimni ochsam Tyson yo'q. Deb Messi turdi boshimda. Tyson qochib ketdi. Kuniga bugun payshanbami? Ha, bugun dushanba. Abba. Nima? Ertagami payshanba? Ertaga seshanba bo'ladi, qo'shni. Kecha bo'ldimi payshanba? Ya, kecha yakshanba edi. Nima, indingami payshanba? Ha, indingi chorshanba. Yo, nima payshanba bo'lmaydimi? Otingiz nima edi? Malish, malish. Malish. Malish aka sizdan tuzlangan balig'ni hidi kelyapti. Sasib ketgan tuzlangan balig'ni hidi kelyapti. Nima hidi kelyapti? Ha! Paypog'i sidaraga chiqqandan keyin paypog'i yechib keladi-da, boray almashtirib kelay. Tuba qildim. Az paypog'i yechib kelamiz. Yechib keldingizmi? Yechib keldim. Qayerga qo'ydingiz? Chantagimda.
Sudlar uç farkıyım. Niye? Turun yolunuzdan. Bana turun. Ne doy, men de bakım babasına la. Sudlar uç farkıyım. Men. Şimdi masalanın gönderen koyayım. Koyun gönderin. Demek, siz nima uchun qalbaki pullar ishlab chiqaryapsiz? Ya'ni falshivi pullarni nimaga ishlab chiqaryapsiz? Endi uka, falshivi pullarni ishlab chiqaryapman. Menchi uka, agar rostakam pul chiqaradigan apparatim bo'lganda, rostakam pul chiqarardim jonimga. Bu shakar bola. Tushuning, menda rostakam apparat yo'q. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, hojatxona qayerda? Nima? Hojatxona qayerda? Hojatxona. Hojatxona aka. Mana shu o'no daraxt oldidan to'r borasiz. Chap tomonga burilasiz. Chap tomonga burilganingizdan keyin bir 20 metrdan keyin o'ng tomonga burilganingizda ikkita bola karta o'ynab o'tiribdi. Ulardan so'raysiz. O'shalar sizga bu tamoyimmi mana shu? Yana chap tomonga burilsangiz, yana chap tomonga burilish bor. Chap tomonga burilganingizdan keyin bir 20 metrdan keyin katta sartaroshxona keladi. O'sha sartaroshxonaning orqa tarafiga o'tsangiz, pastliqqa yo'l bor. Pastliqqa shunday tushganingizdan keyin chinor bor. Chinordan o'ng tomonga burilib turib Ali tandır kuralı var. Ya bora! Bora geldim. Ben hep sezdim. Dada? Dada? Ne makılıp oturursunuz? Ne makılardım? İki saatten beri televizörde bana o başarını kursat yaptı. Şu başarıya karab oturup ben. Başka neresi yok mu ki? Dada, karı kopsuz o televizör emez, oyna yok. Ya. Selamun aleyküm. Bir yıl biz 50 tonlu kartuş getken edik. Lekin o şey yaranız ablak kalarada kongızı bir de koyma yiyip getti. Başınca kurtuşkır. Lekin biz yengelmeyimiz. Bu yıl 400 tonla kartoshka ekmoqchimiz. Toki bu ablah Kolorado qo'ng'izlari bo'kib o'lsin o'sha kartoshkalarni yer. Eka, o'ngizdan mishig'i chiqib ketgan bo'lsa-chi, 12 qadam orqaga g'irs deb birinchi terini qaytirib-chi, yana keyin yurib olasiz. Kira olay, qachonsa zahatingga. Qachonlar kelyapti? Assalomu alaykum doktor aka. Botta keling gaplashamiz. Alaykum assalom. Shart gapin, shart qashinchi o'rtaga nima bo'lyapti? Doktor aka, qo'lim qichyaptida shu nima bo'ladi qo'li qichsa? Qo'lingiz qichsa pul keladi, pul aka. Zo'r keladi doktor aka. Bizga ham keladi menga. Doktor aka, shu quloqim ham qichyapti. Nima bo'ladi? Endi chiroy. Endi gapirasiz. Doktoraka, bunim qichyaptida, bunim. Buningiz qichsa, mingli bir anani shirin hid kelasizlar. Doktoraka, bo'ynim qichyapti, bo'ynim. Bo'yningiz qichsa, bo'yningizga yetishanga. Doktoraka, chachim qichyapti. Chachingiz qichsa, chachingizdan hid tirgilish boshlanib ketadi. Doktoraka, tishim qichyapti. Siz qichsa, men qaraysiz, kimni nima turasiz, nega? Assalomu alaykum. Xo'sh, bemor qalaysiz endi? Shap gapiring. O'zingiz sezishlar, yuragingiz qalay? Ko'zingiz oldi xirillashmayaptimi? Yo'q, tuzuk doktor. Sal tuzuk. Endi uka, sizga bitta yangilik bor-da. Hatto yaxshi yangilik bo'lsa ayting tezroq. Bitta yaxshi yangilik bor, bitta yomon yangilik bor. Qaysinisidan boshlayman aka? Yomonidan boshlayin, yomonidan. Endi uka, hamma ham adashar ekan-da.
ozgina qovun shirib qo'ydingiz aka. Sizni kasal oyog'ingiz qolib, sog' oyog'ingizni aralab yuboribdi. Endi gangitib qo'yishdi-da, aparatsiya paytida nima qilib qo'yishdi? Yaxshi, qanaqa yaxshi? Yaxshisi uka, o'sha kasal oyog'ingizni tuzatsa bo'lar aka. Tak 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 tak. Xo'sh. Ali Mardonov otiz. Shaha Mardon. Ot Mardon Mardon bo'lib ketdi. Ali Mardonov Shoxi Mardon. O'z nechinchi yil tug'ilgansiz aka? 47-chi yil. Ot urushdan keyin ha? 41-chi yil tug'ilish kerak edi-da. Mayli baribir 7 yoshga kirgan bo'lardingiz ekan. 1947 yil. Va nima bo'lyapti endi? Gapiringki qani. Aka, kechasi bilan uxlolmay chiqyapman-da. Ya, nima bo'lyapti? O'zimni xuragimdan o'zim uyg'onib ketyapman. Buni bitta davosi bor-da aka. Aka, ayting, shuni qilaylik. Pulini berasizmi? Aka, o'zim rozi qilaman. Ha, joningdan. O'zingizni xurrayingizga o'zingiz o'g'onib ketayotgan bo'lsangiz aka, boshqa xonada yotasiz. Assalomu alaykum. Ivalaykum assalom. Keling, aka. Braga, siz endi biz ham yurib chiqdik, bir bola qilib, aqa-aqa qara. Nima bo'lyapti? Aka, bir ish bilan oldiga keldim. Shart gapiring, menga. Gapir. Desiz. Men 100 ga kirmoqchiman-da, aka. 100 ga kirmoqchimisiz? Hozir nechiga kirdingiz? Endi 25-ga kirdim. Ha, nechib ketdi aka? Endi 100 ga kiradigan bo'lsangiz, bola chaqani ham qon qilasiz ekan-da. Unchalik emas aka. Hazashapman, hazashapman. Hazashapman. Shuni yo'llari bormi? Yo'llari bor. Sigara chekasizmi? Yo'q, chekmayman. Aroq ichasizmi? Yo'q. Jora jilg'alar bormi? Yo'q, ona qaradi. Yo'q. Ovqat yeysizmi? Ovqat yemayman. Ayollarga qilasiz, ayollar. Aka, nima bo'lyapti? U ham yo'q. Sportdan qalasiz, sport. Osh, bola chaqa bormi? Bola chaqa ham yo'q. Xotiningiz ham yo'q undan chiqdi-da? Xotin ham yo'q. 100 ga kirib nima qilasiz? Siz o'libsiz-u. Assalomu alaykum doktor aka. Va alaykum assalom. Va Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Men sizlarga shart gapiramaslar, shart shart quloqlaringizga olib, daftarlarda olib yozib olasizlar. Vrach maslahati. Agarda kimda kim gripp bo'lishni boshlagan bo'lsa, bir paqir nimani kisalarkani olib tatarat taqirga kallasini tiqib 15 minutdan keyin chiqarsa grippdan asar ham qolmaydi. Bu bir. Ikkinchisi, agar kimdakim qulog'i og'risa shoftolini dakini olib tuxum bilan aralashtirib turib oksistan ikki tomchi tomizi turib salatanga solib 6 oy vaqt eraydi tayida saqlab turib inakiga olib sho'rvaga qo'shib ichsa qulog'i og'rimaydi. Agar kimning ko'zi xiralashayotgan bo'lsa, ko'ziga
Tamil joyda qo'yittirib, orqasidan to'tta tizni tomizitirib, anjangacha yugurib borib kelsa, ko'zi umuman ko'rmay qolishi ham mumkin. Agarda kimni beli og'risa, ertalab saharda nimaga Samarqandga borib, minoraning ustiga chiqib turib, yong'oqni danagini olib, birinchi ketayotgan odamni kallasiga yong'oqni danagi bilan ursa, o'sha odamni beli nima bo'ladi? Bo'lmaydi, hozir 1 minut. Alo. Ustaga yordam bering, mashinam avariya bo'lib ketyapti, to'xtata olmayapman. Qanaqa qilib to'xtatay? Xavotirlanmang, xavotirlanmang. Uka, benzin tugagandan keyin o'zi to'xtab qoladi. Hurmatli o'rtoqlar, agar kimdir Assalomu alaykum doktor aka. Va alaykum assalom. Menga yordam bering doktor aka, ozgina gapirganimdan keyin. Shunaqa bo'lib qoldi doktor aka. Shu otni kishnashini yo'qotib bering doktor aka, iltimos. Ya, o chanda bo'ldi. Chanda bo'ldi doktor aka. Bora ekasiroq. Ой, мама! Хо, Анжел! Я какие хожу? Хо! Ай, я не какие хожу. А сар хожу. Ну, мам, ты сонча? Джонным кызым. Енді мана сенам бойынге етіп болды. Шаучылар кер япты. Биттасыға бопты әмді вардык. Етті енді құда қаласы бітті кәтті кәмәздап кетішеді еплеп-сеплеп. Endi bolam ozgina mana shu er xotinning o'rtasida bo'ladigan voqealar to'g'risida gaplashmasak, aynan ey bolam. Mana endi farzand ko'rasan, ering bo'ladi. Shu er xotin to'ydan keyin kimildi farzand shular to'g'risida gaplashmasak bolam. Mayli. Nimalar haqida bilmoqchisiz, oyijon?
You're chilling when the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight eyes. You whip up my appetite. Don't leave me in. Mo'ylovingiz bo'lmaganda chisti xotinimga o'xshaysiz ekan. Mening mo'ylovim yo'q. Zato xotinimda bor. Kunlardan bir kuni bog'cha opasi hamma bolalarni, yosh bolalarni oldiga to'plab, hurmatli bolalar, sizlar bilan basharamizni urjiz qilish bo'yicha musobaqa o'ynaymiz. Basharamizni urrot qilish bo'yicha musobaqa o'ynaymiz. Kimda kim basharasini judayam xunuk qilsa, kimiki judayam xunuk chiqsa, o'shanga sovg'amiz bor degan ekan. Bolalar hammasi boshladi desa, 1-2-3 deganimda hammanglar basharalarni urrot qilasizlar. Ketdik. 1-2-3 desa hamma yosh bolalar to'xtanglar. Mana bu qiz yutdi desa, hali qiz o'rnidan turib, men o'ynamadim. Diyarmish. Doktorjon, bilasizmi, menda shunaqangi bir g'alati bo'lyapmanki, boshim aylanib ketyapti. Men masalan, men bu erkak kishiman, u to'g'rimi? Xotinim emasman u. Birorta bir xotinimman. Masalan, mana siz masalan o'tiribsiz, men turibman. Men o'tirsam siz turasiz. Oldingizda mana telefon apparati turibdi. Telefon apparati turadida bo'lmada. Buni biroq jildirishini rejam hojati yo'q. Masalan, men pomir choy ichsam siz ko'k choy ichasiz. Men masalan xotin kishi emasman, erkak kishiman, to'g'rimi? Masalan, men o'zim yerman deyman. Men baribir uyda Xo'sh, chiqing, xotiningizni chaqiring. Jarima to'lashingiz kerak, hozir срочно jarima to'lashingiz kerak. Aka, qanaqa jarima? Men qonunni buzganim yo'q-ku. Endi meni bola chaqam kutib turmaydi-da, qachon qonunni buzadi bu akam deb. O'rtoq militsioner! Serjant Hoziyev, mendan bitta bandit pul talab qilyapti. Pul? Uchastkaga olib boring.
İçeride de bir din yok hazır ülke. Günlerden bir günü bir dostumuz koran motosikil oldu. Motosikilini rasa çıroğlu kılıp artıp benzinlerde koyup vadrayn dayn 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 kılıp minip dursa iki de dostu kirip gitti. E oturuş! Bir motosikilde eğlendirip geliyor seyirler dedim. İkili ortağını arkasına oturgizip motosikilini eğindip bir amçıroğlu kılıp yaşatken ey ehtiyat buluşkin, kumilleti varışmakin dip dırran dın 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 dıp bana şu kalanı yolu da doğur doğur yollarda tutlardı orası da kiçkine kiçkine araççalar bor yollarda motosikildi şunaka basıp deyindi karan indi varran dıp ketti yazsa karan uzu da kaske bor orkadaki ikeli ortağı da kaske yok ikelasinin çaşları tüketirip gitken orkadaki ortağı ortada oturgan ortağı yelkesine uğrarmış vay bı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 
yugurdim 400 ga chiqibdi. Yana ortadagi o'rtog'i yelkasiga uribdi. Ey, bo'lsa, yana bosaymi? Uva! Desa yana jana yelkasi bo'lsa, va boshqa sporis qolmadi desa, bo'lsa to'xtab, nima bo'ldi? Desa, hep. Bahodir uchib ketdi. Azalim. Labbe domla. Ana yozgan sheringizni bir aytib beringchi. Hop. Adgot yeshav val nit onselok inatu inorolok Enem inil mozyo agu vinos yelazo alamjur valt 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 po ko'zlaring yoqutday yonar ey jonim endi sizlarga Bizim mana shu rasar repetitsiya qilib qo'ygan bitta ashinalarimiz bor. O'sha ashinalarimizdan ikkitasini tanginlatib aytib beramiz. Boshla.
professional folbinlar bor. Propisni boy narsani topamiz. Professional folbin. Obi ana bu Vengriyada o'qib kelgan folbin. Kelib qoling любой tomonlama sizlarga fol ochib beramiz. Enangizni opa-dadasini katta buyisini jiyanini tog'osi qayerlarga to'mni yerlarga borib kelgan bo'lsa Man shuni topi beraman kep qolin prat ibi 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 ke oppo assalomu alaykum va alaykum assalom bu qayerning mavjudoti bo'ldi a shahardan bo'laman ibi ha ismi sharifingiz to'xtan o'zim topaman ismi sharifingiz tak ismi sharifingiz vaqa vaqa armen jigarxani ham bo'ladimi xishte nima bo'ldi zula Vay Zula Zuhur gülüp gitay İsmi şarifi uğulman birbirine mosa basa Zula hon ne mi buldu gapirin şah Şu falımı aç verin Kolengiz aç mı? Hani kolengizini bir verin man kolengizini tanırlarım ka Bir gözüm iyi bir hay bu kol King Kong'da oynamakam mı? Hişti Bopti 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 ka Kolengizini tanırlarım uroptu Buldu biraz da bir yuvdurdu Zuleçka ta İbi Zuleçka, eriniz bir haftadan kigin ölür ekan. Bunisini bilemez. Lekin şun beni tamaşar mıyken ha? İbi! Ya, selamünaleyküm koçlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Tüzeyim mi sen? Aleyküm selam. Bağlarım tutursam hadi. Amcam tut yaptı. Halil legendom kişi yaptı mı? Kişi yaptı, olmaz. Oğlum, neyem yaman tutar yapar ey? Ağabey küçükte ilgili var ya Keçe oğlumuz arı kutadı Selerden ağabey kutadaş var Aşı arıldan Tör metreli bağlı tuttum Ya koyun ya Ülge atildik Mahallı böyle çıkala bol kutar kutara Atgirip konunu yorsam Konudan İki yıl oldu yukat koyan fanarım çıktı Balım yüdü vergen egen şu fanardı Şu fanardı karasam yorup durdu Ali ya koyun ya koşunum Hatice Ha bu oğlu Ha mene kutlaşır arıqdan bir de balık tutu oldum 8 metr Ola Ali yine yüklat Mahalla bile Kamaz yüklat Yarımı aşık kalıldı Yine bir de kamaz yüklat Hoca Yarımına var mı balıkdı Ekber Sağ Ya bol işi mümkün mü burada Ya koşunu Sizden fanarız ölçüreyim Ay buldu balacanım. Aycan, ülkemi kim atıp vergen misin ki? Hayırdan o gelsin lan ülkemi? Ay balacanım, ülkeni de leylek alıp gelgen. Oy, leylek atıp gelgen mi? Ha, ayıp mısın ki leylek alıp gelgen? Leylek kandı kılıp götürgen. Ha, kandı götürerdi, onda ülken kiçkiniydi. Şşşş, yengil miydi? Güdüyem yengil. Onda, oğlum, beni... Maykalarımda, şapkalarımda kime vergen? Onu korbaba soğuğa kılgen senge. Ülkemi Lale yapgegen, kimlerde korbaba vergen, dedem benim gereği var bizge. Yengim, kudam, aynen hep geteyim kudam, mehribanım kudam. Hakiki meni og'ir yengilimda yordam bergan qudam. Siz meni haqiqiy qudamsiz. Lekin ozgina sizni ko'nglingizni ranjitib qo'yaman endi qudam. Mana qizingiz bizning uyimizga tushganiga 10 yil bo'ldi. Hali bola tutgani yo'q. Voy. Voy toba qildim. Voy toba qildim. Ha, bizning uyimizda yashaganda har yili tug'ardi. Рядовой Кетманов. Мен. Гидем яхшим. Тұрыпсіз ма поста? Худысынды. Баракалла. Батальонда нешті адам бар? 70-та. Ротада нешті адам бар? 120-та. Яхши, баракалла. Дивизияда нешті адам бар? 330-та. Танкалар қайырды тұрады? 5-та. Солдатлар қайырды құлай отшықты? Төлінс паркта Гранаталар қайырды тұрады
7 patta. Barakalla, barakalla. Ahmoq! Nima uchun bizni военный sekretlarimizni aytib qo'yapsiz-u? Balki men shpiondirman, a? Nima? Oh, shpion! Afris, meni atadi. Hurmatli Kuku, juda katta rahmat. Thank you, thank you. Sizdan hozir bir narsani so'ramoqchimiz. O'sh shahriga kelganingizga qancha kun bo'ldi? Kuvatalo pali, turasta nimal hala. Utunda kamba wajana, asanda kuwanda kamba wajana, utunda kamba wajana. Tomoshabinlar, Kuku o'sh shahriga kelganiga hozir 4 hafta bo'libdi. Qanday bizni shahrimiz yoqyaptimi? Guatalapa tendrtori sensoto. Utunda kamunda mama magawadana atamandu kana mambuana utunda kamaduana utumunta mavoga atamatu mama mama paipa bazare utunda kamantu dop bazare watana kamambuatana madam. Paipa va dop bazarlar yoqmapti. Bizi qizlarimiz ko'proq Kukuga yoqibdi. Bir narsadan u juda ham ozor chekyapti. Nimaga bu sizlarni qizlaringlar hammasi oppoq deyapti? Qoralari ham bor, Kukujon. Bor qoralari. Quvatli qoq tunchi soat to'xalavd. Endi so'nggi savolimiz sizga shundayki, qo'shiq aytish san'at sizga yoqadimi? Qat quvatli pari endi Watson endi qoli qoli. Utunda kandang utamantando tuswa katamba watakatu kibilika utunda mao katamandawa ijinna bawa tinga matika babuwa ni matutwa utunda kamao utamunga utakuta tamadoro munda kamane. Kullardan bir kuni bitta xotin doktorga kirsa benim jinni bo'lib qoldi debdi. Nimaga desa, choy damlab kelsa, choyni deb qo'yib, qopqog'ini qo'limga ushlab qo'yibdi. Desa, qopqog'ini yemayapti. Yo'yamayapti. Keyin qopqog'i yo'lay shirin joyi. Va qopqog'ini yemayapti. Mana menam 65 ga kirdim. 65 ga ya. Xudoga shukr. Hali bir chiroyim buzilgani yo'q. Tishlarim butun. O'zimniki tishlarim, lichni o'zimniki. Chachlarim qop-qora, bir dona oqi yo'q. Toshnaysan figuramam narmanni. Ko'chada ketayotganimda chollar duvarishadi. Hamma yo'g'im narmanni. Qish
Qashqasi men qariganim yo'q-da. Opa, to'g'risida qarmadim-da. Mana men ham 90 ga kirdim. Hali yerga tekanim yo'q. Sudlanuvchi Parpiyev. Men turing yordingizdan. Пожалуйста. Нечто фарзандыңыз бар? Фарзандлар көп. 27-та... 34-та... Нақ фарзандым бар, 34-та бар. Ахыр... 34-та фарзандан нема файда бар сізге? Бұндан файда көп. Агар мабады хатыныз ұрадыған болса, талпаны чекіріп кетас. Судлануч Парпиев. Не! Турин ордингиздан. Пожалуйста. Нечто фарзандыңыз бар? Фарзандлар көп. 27-та... 34-та... Нақ фарзантым бар, 34-та бар. Ахыр... 34-та фарзанттан нема файда бар сізге? Бұндан файда көп. Агар мабады хатыныз ұрадыған болса, талпаны чекіріп кетас. Мен... бүгінден әтбаран... Umuman araq ichmayman. Sigaret chekmayman deb umuman boshqa odam bo'laman deb so'z berganman. Afsuski u odam ham ichishga ketishni boshlab yubordi. Sudlanuvchi Parpiyev. Men Igorbizdan. Pajanasi. Qonun biz tomonda. Qonun. To'g'ri yo'lda yurgan kirajlaringlar tomonda qonun. Gapiring, mehribon sudya. Nima uchun xotiningiz bilan ajrashmoqchisiz? Nima uchunmi? Meni xotinim sigaret chekadi. Hozir zamonaviy xotinlarning ko'pchiligi chekadi. Yo'q, cheksin, chekaversin. Kulağımı pepillisi kımasın. Sudlanuvchi Parpiyev. Ne? Uygur değilsin. Pajanısı. Kanun biz tamamda. Kanun. Doğru yolda yürüyen kirajlarınlar tamamda kanun. Yapın, mihriban sudya. Yine üçün, hatiniz bilen acıraşmaksız. Nima uchunmi? Meni xotinim sigaret chekadi. Hozir zamonaviy xotinlarning ko'pchiligi chekadi. Yo'q, cheksin, chekaversin. Qulog'imni pepillisi qilmasin. Sudlanuvchi Parpiyev. Turing yordingizda. Ali sud haqiqat talabdoridir. Osh, men tayyorman. Sudlanuvchi Parpiyev. Labe. Nega xotiningizni qora qozon bilan boshiga soldingiz? Endi hurmatli sudya janoblari, meni xotinim yotadigan uyimizda spalniyda qo'y boqadi. Qo'ydi hidi chiqadi. Uxlolmayman. Kechasi bilan ba chiqadi. Axir yotadigan uyda qo'y boqmaydi-yu. Qaysi jinni boqadi? Ay endi xotiningizni bu qilig'igan ishidan forchkalarni, oynalarni ochib uxlasangiz ham bo'laveradi-ku. Kattalarim uch ketsinmi? Sudlanuvchi Parpiyev.
yurdingizda? Parfiyev, turing yurdingizda dedi. Mana turdi, mana. Biz sizga necha marotaba qaytarish kerak? Ha, endi tuymani qadayatdingda aka. Ha, xo'sh. Eng yaqin do'stingizni axir nimaga shunday kaltakladingiz? Tushuntirib bera olasizmi qilgan qilmishingizni? Endi eng yaqin do'stim meni Bigimotsan dedi. Men Bigimot emasman. Amali, qachon u Bigimotsan dedi? 2 yil bo'ldi Bigimotsan deganiga. Ya, 2 yil oldin sizni Bigimotsan degan bo'lsa, siz uni nega kecha urdingiz? Kecha zaparkka borib Bigimotni qanaqaligini ko'rdim. 2004 yil 12 mart kuni Tortko'cha mahallasida mashhursiz sotuvchi Qaymoq xolani Moskvich avtomashinasi urib ketdi. Qaymoq xola, voqeani bir boshdan aytib bersangiz. Hammasini aytaman. Bir boshdan. Men bolam ertalab qaymoq sotib yurdim. Qaymoq, malak, sut, tuxum, sigaret. Keli magazinda qo'limda ko'tarib mahallada ketyapsam, mana molga o'xshagan Moskvich bilan darranglatib kelib qoldi yo'limda. O'ng tomon yursam o'ng tomon yuradi, chap tomon yursam chap tomon yuradi. Orqaga yursam orqaga yuradi, oldiga yursam oldiga yuradi. Bir mahal mashinasini to'xtatib, aynagini ochib, o'rningizda turing hola, o'rningizda deydi. O'rnimda tursam bosib ketdi. Aziz va muhtaram muxlislar, hozir qarshingizda ko'plagan xalqaro festivallar g'olibasi, ko'plagan konkurslarni birinchi o'rin sovrindori, biz sevgan, bizning mahallalarda har kuni ertalab qatiq keldi, sut keldi deb baqirib yuradigan 500 ta echkini boqib, ulg'aytirgan, ularni yetishtirgan echkilarning egasi Qaymoq xolamiz tashrif buyurgan. Qaymoq xola, sizga mana shu 500 ta echki har kungi hayotingizda xalaqit bermaydimi? Yo'q, o'rganib qolganman. Malchi xochin tambov. Voy, chiki tam. Ey odamlar, kela biletinglar davolinglar. Millet, siz avtobusga chiqish yo'q. Oy, chiki. Assalomu alaykum. Bratchka. Ya, va alaykum assalom. Ukam. 555-chi avtobus Qashqadaryoga boradimi? Katta xolangizkiga boradi. Cheles Qashqadaryomi? Malchi xochin tambov. Oy, chiki tam. Ey odamlar, kela biletinglar davolinglar. Millet, siz avtobusga chiqish yo'q. Oy, chiki. Assalomu alaykum. Bratchka. Ya, va alaykum assalom. Ukam. 555-chi avtobus Qashqadaryoga boradimi? Katta xolangizkiga boradi. Cheles Qashqadaryomi? Mana hayot uchrading mana, men azaldan qidirgan dilbar. Voy! Voy aka! Aka, mana bu biletingni qaytarib ol. Pulimni o'zimga qaytarib ber. Aka, spektaklimiz yoqmadimi? Bitta o'zim spektakl ko'rgani qo'rqyapman. Alo. Mal. Yaxshi. Yomon. Yaxshi. Yomon. Нормальный.
bo'la uradi. Yomon. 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 Yash. Yash. Yomon. Yash. Yomon. Yomon. Yomon, yomon, yomon. Yash. Yomon. Ne bo'ldi voy? Yomon. Bo'ldi voy. Nima deb baldirayapsan? Bo'ldi qiz. Sen xotinim bozordan kartishka olyapti, tanlash voray. Bo'la uradi. Yomon. Harakat qilib qo'yamiz endi. Soat bormi, soat. Abba, ular ham umuman o'zi arendaga ketibdi ular. Ey, soat, soating bormi? Soat bormi, soat? Nechchi bo'ldi? Ha, askini mazza qilib o'tirdi o'zi. Abba, ular ham umuman pachaga chiqib, lokator bo'lib ketdi. Haliga bekar o'tirmaylar. Qiziqarli narsalardan bir aytib bergina. Qiziqarli narsani senga gapirish kerak yo'q. Baribir qulog'ing kar. Tushunmaysan ham, eshitmaysan ham. Rosa qiziqarli bo'pti-yu. Keyin nima bo'ldi? Jalpara tilla asatorni yutib bazgaralatu vartonib. Qalaysiz? Yaxshi? Hamingiz mincha uza. Sog'ligingiz yaxshimi? Normalni atlichni. Kecha aparasta qilding. Oshqozoningizdan mana kanserva bonka chiqdi. Ochilmagan kanserva bonkasi. Nima? Buni bitinicha yutib oldingiz, a? İçide nima borligini toshni bilaman da. O'shancha ochib o'tirmadim. Dadu. Dadu. Nima? Endi men maktabga bormayman. Nimaga bormaysan maktabga? Hammasi meni masxara qilyapti. Nima deb masxara qilyapti? Kallang katta deb masxara qilyapti. Men kallam kattami dedi. Nima deb masxara qilyapti? Kallang katta, boshing katta, katta bo'ladi. Ularga quloq solma o'g'lim, quloq solma. Odamlar gapiraveradi. Oldin it xurar o'tadi karvon. Va deyorlar. Deysan, hamma boshing tandirga o'xshaydi. Quloq solma ularga, quloq solma bola. Sen bundan ko'ra bor, do'konga chiqib bir 6 kilo kartishka olib kelgin bolam. Ne bo'pti? Sumkani bering. Sumkani nima qilasan? Telpagingga sig'adi-yu. O'rtoq, senga bir zo'r anekdotim bor. Aytib beraymi? Ha, rosa kulasan. Hali kuni eshitdim-da, bittasidan. Kalabok, bo'g'irsoq. Hammomda rasa cho'milib, dumalanib hammomdan chiqib, o'rtoqlarini oldiga kelib, desa hammasi, ha desa, boshimni yuvmabman u deb. Tushunmading? Kalabo bor-u, to'lka kallasi bor-da uni. Hammomga kirgan bo'lsa, nimasini yuvadi? Dastini yuvadi. U hammomdan dumalanib chiqib, desa, ha desa, boshini yuvmadi paro deb, qarni yuvadi boshqa joyi yo'q-ku. Ey, kalabod o'qiganmisan? Bo'g'irsoqni kichkinaligimizda enalarimiz aytib berardi-yu. Odam podamas ekansan. Assalomu alaykum dada. Assalomu alaykum dada. Va alaykum assalom bolam, mazza qilib yozib o'qiyotdim, qon qildingu nima deysan? Sizga bir narsa ko'rsatsam maylimi? Ko'rsat. Sizni rasmingizni chizdim. Meni rasmingizni chizdingmi? Mana. Xudojnik o'p ketdi-ku, a? Voy, meni ko'piyammi, meni ko'pi? Chachim nimaga jigarrang?
Bende kalgan yok da. Bekanashvili Gogi. Ha, qanchachi yilda tug'ilgansiz? 1112-yili, 36-yili. Nima? 1112-yili, 36-dekabrda tug'ilgan. Ha, bo'pti, 1112-yili, 36-dekabr. Nima? Ha, bo'pti. Nima? Nima sizni bezovta qilyapti? O'rtoq bemor. Doktor aka, men uxlamayapman. Endi uxlaganimda tushimda kalamushlarni futboli bo'ladi. Jigarrang kalamushlar bilan qora kalamushlar yetta mangacha futbol bo'ladi. Uxlamayapman. Futbol tomosha qilib to'yib ketdim. Shu yordam bering, doktor aka. Ha, bo'pti. Juda ham yaxshi. Tushimga futbol kelib beryapti-da, yordam bering, bir dori bering. Tushunarli, tushunarli. Maqsadga o'tsak, demak sizga dori berish kerak. Dori bering shu kalamushlarni futbolidan qutulish uchun. Hozir sizdan qutulish uchun bitta dori beraman. Undan keyin siz kalamushlarni hech qachon boshqa tushingizda ko'rmaysiz. Bugun ichasiz, ertada kalamushlar tushingizga kirmaydi. Kelishdingmi? Doktor aka, shu bitta iltimos bor-da, ertaga ichsam maylimi? Endi nimaga? Ha, bugun final bo'ladi. Sud kelyapti. O'rningizda turing. Sudlanuvchi, o'rningizdan turing, sud kelyapti. Necha marotaba o'g'irlik qildingiz? 35 marta o'g'irlik qilganmiz. Bu nechinchi marotaba qamalishingiz? 100, agar adashmasam 116 marta qamalishim. Yo'q, 124 marta qamalishim. Axir sudlanuvchi papi bilan ham aloqalar bordir. Aloqalar bo'lgan, sudlanuvchi papi bilan aloqalarimiz bo'lgan. Lekin men 624-chi marotaba o'g'irlikka tushganimda sudlanuvchi papi bilan... Juda yaxshi, juda yaxshi, tushunarli. Gap bo'lyapti. Siz menga shuni ayting. Shaxsiy uy va magazinlarga necha marotaba o'g'irlik qildingiz? Shaxsiy uyga 45 marotaba. Do'konlarga 314 marotaba o'g'irlikka tushganman. Hamda men 97 marotaba sudlandim. 98 marotaba suddan g'olib chiqqanman. Hamda 117 yil sudda o'tirdim. Lekin menda qanday huquq o'g'ri dunyoda yo'qdir. Juda yaxshi. Siz kimsiz? Men rekordlar kitobiga kirdingiz.
keladim da debdi. Tuzalıp git aslan. O zaman ver, anı yotun bu arta ülkelerini ayet ver edip kaldım da şuna. İkinci sınıfta kitabı da ikide içki bir adam yürüdüğe gömdüğü üçün aşık olup bitesi bitesi ayet adı yolda boşalt. Özünü boşalt dedi bu ikincisi. İkelesi uruş getip iki ayağım su geçişim kalkmaladı. Şimdi şunu köprüydü, şimdi hoşçakalın köprüydü, ikide düdük uçur aşıp aldı. Birincisi ikincisi yakarak, ey! Yoldu! Boşak! Dese ikincisi hem düdük eken, özüm! Bu, boşak dese. Birincisini açığa gelip bu benim maskara kılı yaptı deyip açığı buna şapalağı buna karan et koyuvar genekken haliyle suyu çüşük etipti. Çüşük etip çömürüştü bilmezken adamlar yordam ver çöy yapan öl yapan dese tepede durgen özü öl yaptı yok takın maskara kıladı ya. Ahmak! Ver, anı yotun bu arta ülkelerini ayet ver edip kaldım da şuna. İkinci sınıfta kitabı da ikide içki bir adam yürüdüğe gömdüğü üçün aşık olup bitesi bitesi ayet adı yolda boşalt. Özünü boşalt dedi bu ikincisi. İkelesi uruş getip iki ayağım su geçişim kalkmaladı. Şimdi şunu köprüydü, şimdi hoşçakalın köprüydü, ikide düdük uçur aşık aldı. Birincisi ikincisi yakarak, ey! Yoldu! Boşak! Dese ikincisi hem düdük eken, özüm! Bu, boşak dese birincisini açığa gelip bu benim maskara kılı yaptı deyip açığı buna şapalağı buna karan et koyuvar genekken haliyle suyu çüşük etipti. Çüşük etip çömürüştü bilmezken adamlar yordam ver çöy yapan öl yapan dese tepede durgen özü öl yaptı yok takın maskara kıladı ya. Ahmak! Ey! Ben ne kara? Selam! Dutuk mu sen? Benim dutuk mu? Kana kılıp dutuk mu koyarsan? Yaşlıgımda darakken baba anne baba gene çıkıp olmadan dada dedim yerine düşüp dudum oka gelme. O yüzden beri dudum oka. O sen kana kılıp dudum oka gelme. Benimkini sorama. Cüdet rası oka gelme. Kiçkinaligimizde hakem ilkelemiz şamanla kalıyor. Doktorga varsak doktor etkinin üstünü içiler dedi. Yine ki yine hakem bile bazarga varıp bir de yapıyor etkini alıp gelip üç ay yendik etkinin üstünü. Hakem öyle kaldı.
Men tut qilib olib qoldim. Bu echkini suti aynib qolgan ekan. Ey, echki o'g'il bola ekan. Nimaga boramaysan? Nimaga kulyapti? Hamma o'tib ketganimda orqamdan tosh otib beryapti. Pomidor bo'zoqlari kimdir tuflisini ham yechib otyapti. To'yda men boramayman maktabga. Bormayman. Stop, stop. Jon bolam, maktabga bormasang bo'lmaydi, tushunsang-chi? Nimaga bo'lmaydi? Maktabni direktorisan sen. O uyumuz orkasında çi? Bitti hatında çi? Bitti kişi kulaveripti. Bitti hatında bitti kişi kulaveripti. Bolak ular da aldıge barma. Ular yavvayı adamlar. Onu hatın çi? Yavvayı adam bu sekerim. Kulaveriyen kişi bizi dadamız. Dadamız? Sıvalık. Здравствуйте, доктор. Здравствуйте. А что с вашим лицом? Это я брюк глядел вчера. Потом телефон звонит, я перепутал. Я думал, трубку поднимаю. С утюгом, с дозволом поговорили. Короче. А что с этой стороны? А с этой стороны я потом в скорую звонил. Ассаламу алейкум, друг. Алейкум ассалам, Левара. Buna sen sen hop değilsin mi? Hop değilim ben bala. Buna şüphe süsü niye koymuşsun lan? Kuzi yemeyeceğim mi bala? Yiyeyim ki ne yaptı da? Kapıyor canım bala mı? Kapıyor hemen. Bu çüphe süsü de kayırdı aldı bala. Bana şu çüphe süsü de ilk kere versen ağzına kadar çıkar olur. Assalamu aleyküm doktor aga. Ve aleyküm assalam. Şu... Yüreğim sıkılı yaptı. Az yine bir maslahat verin. Cüda Yakşı, ismi şarifiyiz değil miydi? Gubarıp Ormanbek. Gubarıp Ormanbek, Cüda Yakşı? Gozapayayeviç. Gubarıp Ormanbek, Gozapayayeviç. Rasa, pahta sezonu da ha? Aynen, ormandır. Cüda Yakşı, Cüda Yakşı. Demek yüreği sıkılı yaptı. Yüreğim yaman sıkıldı. Gözünüzü aldı, karanlılaşıptı mı? Gözümü aldı, karanlılaşıptı. Tuman buladı, tuman. Güle yakşı, demek siz yakşı narsalar hakkında oylaşıyız kere. Yakşı bir hadisalar bugün mü? Yok, yakşı hadisalar bugün. Yani hayatta. Oylayın çiftler hakkında oylayın. Ben mezakı varken hadisalardan bittiyorsun. Koştum yenge. Baş, Mercedes maşinasını. Kötü deval gavurduğumda mazakı ya. Şunu köprak öyle. Yine bugün mü şimdi bakıyorlar? Bugün... Kaçak açıp etken maşinanı. Egesi gibi mi bugün egesi gibi? Egesi. Ölüp bakanda umumun mazakı var yanına. Cüde yakşı. Şu akıda köprak öyle. Yine bugün mü yine?
Umuman mazak varganım o şey ölgen heygasından 500 son karzım vardı. Ne? Bana ülkelerim ya bitti. Öte garayıp bir anekdotum var. O şey ne etmeyeyim. Üçte karıya, üçte çal sohbetleşip oturuşsa birinci saytarmış. Vey bravdarlar, karıdık, karıdık. Umuman hatıram yok atıp koyup ben. Kempirin varlığı yokluğu esimde yok. Esimden çıkıp kalıyam. Bağımım kempir yok mu? Dese ikinci saytarmış. Seni kıktım hemen. Seni kıktım hemen. Men hatınımın yüzünü, tüzülüşünü esimden çıkarıp koyup ben. Yüzünü. Ne kadar o pahoş bilmiyim ben. Suratka kara bilib olyapman. Desam uchinchisi ha. Nima to'g'risida gaplashyapti? Deyarmish. Xola? Hop. Qorning nima bu? Qonimda bolam bor. Uni yaxshi ko'rasizmi? Ey, kim bolasini yomon ko'radi, aynan ey bolam. Bo'lsam, nimaga yutib oldingiz? Yoshlarni qara. Hammasi bizga egilib salom berishdi. Şehirden 200 tası öttü. 200 alası ya, ilgilip salam verdi. Kara, birbiri giyem ilgilip salam verişi yaptı. Hamma ilgilip birbiri giyem salam veri yaptı. Adab bu, adab ki. Bunlar salam veri yetken yok, ilgilip. Bunlar ilgilip buçuk derişi yaptı. Vadim prekrasin gel, pastuk. Играет шахматы с бараном. Рядом проходит другой пастух и увидели и спрашивает. Вы шахматы играете с бараном? Играем. А ну как игра? Баран есть, баран слушай, да? А счет какой? 2-2. Соболи. Ахмат, арзумин. Arzıydı. Ne demek arzıydı? Şükür yanım gel, sağ ol edin. Ben yakın ne demek yapsın? Ben size sağ ol deyin. Sağ ol edin. Sağ ol edin. Sağ ol edin. Ben cevap edin. Sağ ol edin. Ya o adam mesela yansı yakışıydı. Ben mesela yansı baktım. Ben bile Sen bir nasıl sorasan mayla mı? Mayla sora. Nimaga aqli bor? Professor odamlar peshanasini qashlab o'ylanadi. Nimaga aqli yo'q? Hech narsaga aqli yetmaydi odamlar boshini orqasini qashlab o'ylaydi. Endi o'g'lim. Bilmadim. Nima qilaman, gapiraman endi. Olyapsizlar. Endi mana ukalarimga bitta duti anekdotim bor. Bir kuni uchta alkash rosa aroqni ichib asfaltda taksi to'xtatib turishsa, hop mashina to'xtamasmish. Avet ketovdi. Ötüp et oğruptu, bitteyen toktamazmış. Yine iki gün bu şehri getirmiş, öyle toğru turuşken. Aka baka cipillemezsem de içmeyen adam yokşap duramız. Biz bunu cipillem, hani de yan bir aka taşırsak, maşineler kuhu yapıp toktayken, içmeyen de kap duramız. Gelin de, bir, iki, üç.
Salitni bo'lib turamiz. Ana mashina kelyapti. Mashinaga chiqqanda ham umuman gapirmaymiz. Jim ketamiz. Bitta mashinani to'xtatsa, mashina to'xtabdi. Uchalasi ham tap-tap etib o'tirib olgan. Jim ketishsa, shofir ham mashinani minib ketadi. Rosa ichibsizlar, ha? Ya ajal haddan bildingizsa, uchalinglar ham oldimga o'tirib oldinglar deyarmish. O'g'lim bu yoqqa keldi. Kecha maktabga bordingmi? Bordim. Bugun bordingmi maktabga? Bugun ham bordim. Nima uchun matematika o'qituvching menga telefon qilib, ya'ni qo'ng'iroq qilib, o'g'lingiz maktabga kelmayapti deb aytdi? Matematikada bo'ldim. Nima uchun sen 10 gacha ham sanashni bilmaysan? 5 ga 1 ni qo'ssa nechi bo'ladi? 6. 6 ga 4 ni qo'ssa nechi bo'ladi? 10. 10 ga 1 ni qo'ssa nechi bo'ladi? Hali biz 11 da o'tmadi. Odamni kezigan har xil masalan qo'qinchi qorong'ida yuradigan narsalar ko'rinayotgan bo'lsa semichkani yog'ini ana shu bemorni ko'ziga chaqish kerak. Chaqtaq, chaqtaq qilib chaqish kerak. Endi ikkinchi nimani savol berishdi mana yetta uxlayotganda gapiradigan odamni nima qilib tuzatsa bo'ladi? Endi agar yoningizda odam gap to'xtamay gapiradigan bo'lsa qulog'ingizga taxta tiqib oling yo bo'lmasam boshqa xonaga kirib yotib oling. Alo. Alo, assalomu alaykum doktor. Va alaykum assalom. Men Sotov, nevrokirurgiyadan. Ha, joningni qalaysiz? Tinchlikmi? Rahmat doktor, lekin hozir sizga bir yomonroq xabar bilan qo'ng'iroq qilyapman. Xo'sh. 6-chi palatadagi bemor bor edi-ku. Shu o'zini o'ldim deb o'ylayapti. Qani o'lib qolsa o'ylanadi u. Ya yuragini tekshirdinglarmi, uryapti, teng. Yuragi uryapti, doktor. Bechara. Klinikski smert bo'tda, klinik yomon yaxshi bo'lmadi, lekin zo'r qoladi. Pullarini to'ladimi? To'lagandi, doktor. Nayli, uyga ketaversin, qo'yvaraveringlar. Odamda masalan xurrey tortishdi dorisi al dasturda aralashtirib xurrey tortayotganda kir og'ziga qo'yib gap qo'yilar. Tinchlik saqlansin. Iya, yana sudlanuvchi Parfiyev-ku. Sudlanuvchi Parfiyev. O'ladi. Bir 100-chi marotaba turing o'rningizda. Birdek aka mana o'tirib to'ydik. Bu safar yana nima ish qildingiz? Ayet aka, o'rganib oldim men-chi. Uyingizga xat olib kelgan pochtalyonda
Nega urdingiz? Endi aka, sizga xat bor, tarbiya bilan. Bering xatni desam, raqsga tushsangiz beraman dedi. Qo'sa, raqsga tushdim aka. Qo'sh, raqsga tushsangiz berdim xatni. Berdi, vaykamatdan aka. Oyijon, nima deysan bolam? Men qatdan paydo bo'lganman. Seni Layli olib kelgan, kar-kar. Uyimizga tashlab yuborgan. Layli meni ko'tara olmaydi-yu. Ko'taradi bolam. Layli 50 kg yetgacha ko'tara olmaydi. Ular ayoq uzun bo'ladi. Qarachi kim keldi ekin? Oyijon, ha? Layli qayib. Layli bo'lmaydi, ular ishdan ketdi-da deyilki. Thank you.
ermisan sen ham? Qanaqa odamsan? Nerim chiqarma! Qanaqa odamsan? Ay! Ovozing o'chir! Xotin tushi! Diqa! Tumonak! Nigaday! O'zing san nigaday! Pashivas! O'zing san fan nima deding? Pashivas! Senga demayman, odamlar berlari uylariga 2 kilodan go'sht ko'tarib keladi. Sen ichki otirga aroq ham kelasan. Yo'qol! O'chir ovozing. Bolalaringni o'ylasang bo'lmaydi. Yarim ketayman. Bolalaring kelgan kelmayo'q. Senga demayman, o'lay. Senga deganimda ko'zim ko'r, qulog'im kar ekan. Ko'rdingmi? Invalid bo'lsang ham senga uylanganman. Ko'zim ko'r, qulog'im kar, invalid. Yana ichasizmi? Ha? Yana ichasizmi? Yo'q. Ha? Ichasiz. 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 Quy. Ichaba.
Pacha! Pacha! Okay! Working on! Super up! Hula! Ha! Chua! Hula! Hula! Hai! Ha! Ha! Hai! Ha! Ha! Hai! Ha! Dokumentlar tekshirib qo'yaylik dedim. Qanaqa dokument? Pasport, pasport. Suratingiz, suratingiz. Pechat, pasport. Meni saman demaysizmi? Thank you.
Yana içtiniz mi ha? Yana içtiniz. İçkenim yok. İçkensiz, alkatsız. İçkenim yok hatun. Hey içme öyle. Ha bu içme gen bu ses. Mikrokalkülatör deyin ki. Mik. Gene bir mette ayıtı var. Mikrokalkülatör. Mik. İçtim. İçkensiz. Kala. Assalamu alaikum, hurmatli teletomoshabinlar. Mana 28 kundan beri mana shu yerga xatlar kelyapti. Nas murashdi maslahatlari bizga yoqyapti deb. Shuning uchun 5-6 ta maslahatlarimiz bor. O'sha maslahatlarimizni sizlarga berib qo'yamiz endi. Kimda-kim mana manet yozib pul. Kimda-kim qaltiroq kasaliga duchor bo'lsa, kravatini tayin fryerga qilib qo'ysin. Nasa bo'lib qolgan bo'lishi mumkin-da. Endi oldin magnitofon bo'lsa aniq bo'lib. Nima bu? Kimda-kim tish og'riyotgan bo'lsa, ana shu tishini nimaga olib borib, anjanga olib borib, o'sha yerda to'kir bor. Ash to'kirni stanovgini oldiga borib turib, tishini ko'rsatsa, ashinga nima qo'yadi haligi, nima deydi? Mikrosxemalar ichida nima bor haligi? Ku diod ku nima deydi uni? Kubikovik diod deydi ashni to'kira. Qas bilmim kechirasizlar. Alo. Alo. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum doktor aka. Va alaykum assalom. Siz bizni xalqimiz uchun, bizni xalqimiz, onalarimiz, otalarimiz uchun sizni juda ham nomingiz ulug'. Siz bo'lmasangiz bizni hayotimizdagi sog'lik, omonlik, kinish palasi nima bo'ldi, gapiring. Shab gapiring, shab o'rtaga qashing. Sizni juda ham hurmat qilamiz. Sizni meni oilam nomidan, sizni kelayotgan tug'ilgan kunlaringiz bilan, uydagilaringiz tug'ilgan kunlari bilan hammanglarni tabriklayman, doktor aka. Men sizni juda ham hurmat qilaman. Voy-dad, buna gaplar deshti bo'lib. Gapiring, nima kompliment to'xtataylik-da. Doktor aka, maqsadga o'tsam, shu keliningiz bor, xotinim. O'zini tovuqman deb o'ylayapti. E? Kukullab yuribdimi? Har kuni kukullab yuribdi, doktor. Olib keling, tuzataramiz mana. Endi tuxum tug'aman deganda, ya? Endi kiraylikni katak qurib bering, bo'ldimi? Avtobus kutib turibsizmi? Qayerdan bildingiz? Ana basharingiz tupoyda. O'zing tupoysan. To'g'ri, men ham avtobus kutib turibman. Sudlanuvchi Parpiyev, turing o'rningizdan. Sudlanuvchi Parpiyev, rosa o'tiraverib o'rganib qolibsiz-a, turing. Так, stop. Со мной по-русски разговаривайте, пожалуйста, а? Ну хорошо, Sudlanuvchi Parpiyev. Sudlanuvchi Parpiyev. Или do you speak English? Панги английский или итальянский? Sudlanuvchi Parpiyev, gapirtirasizmi meni? Yo, men chiqib turay, siz sudya bo'ling. Gapiring. Sudlanuvchi Parpiyev, xo'sh aka. Siz bilan qaysi tilda qanday ma'noda gaplashishni bilmay ham qoldim. Nechchi marta biz sudlash mumkin? Aka, sudlo aka. Haqiqat egiladi, bukiladi, plastichni bo'ladi, zanglamaydi, nerjaveka bo'ladi haqiqat aka. O'tiraverib tomir otib ketdi, to'g'risida. Vatan bo'lib qoldi men. Sudlanuvchi Parpiyev. Haqiqat nima bilasizmi? Haqiqat nima? Siz mashina o'g'risi degan nom bilan ayblanyapsiz. Qabriston oldida turgan mashinani nega o'g'irladingiz? Endi aka, qabristonni oldiga kelsam, mutniy atmosfera, tuman, qurbaqalar sayrab turibdi. Men mashinani egasi o'lib qoldi deb, mashinani egasi minib ketaverdim.
jonim. Bilasizmi? Men sizga qachondan beri bir narsani aytaman deyman, ayta olmayapman. Ayting, aytavering. Shu tilimi ichida turibdi. Bilasizmi? Men siz ayta olmayapman-da. Yekimsiz? O'g'limsiz. Ayting, aytaman. Menga 500 so'm berib tura olmaysizmi? Nimaga? Shimimi tizzasini pastini dazmollamading? Dazmolni simini uzun qilib bering. Hurmatli teletomoshabin do'stlar, she'riyat lahzasini bugungi mehmoni sizni qarshingizda o'tirgan
butun dunyoga taniqli bo'lgan mashhur shoir, shoiri zamon Tutuniy janoblari. Marhamat, she'rlaringizni tinglaylik. Bir gut samolarga intilgan ey bir gut. Bozorda qimmat bo'lib ketdi hattoki gugurt. Mana qish kelyapti, tayyorlang pechkani. Savdogarlar orzorra qiling hech bo'lmasa semichkani. Emotsiyaga berilib ketish kerak ular, sherat. Muhabbatga intilgan bir gut. Samolardan sal pasroqqa tush. Oldimizda uchgin tunu kun. Sal orzorlab qoldi, ha? Un. Olib kelishni ko'ryapsan. Ufqlarni mumtozisan sen. Shafaqlarni viqorisan sen. Bu g'azalni yozib bitdim men. Burgut bilan uchib ketdim men. Sevastopol 1919-yil g'ira-shira tutuniy g'azali. Kelin, nima bo'ldi? Aka, tishimga bittasi urdi, qattiq urdi. Ye, kim uradi? Keyin men urdim, qo'lim sinib qoldi, aka. Ey, bir-biringizga zayana qilmanglar. Yo'q, nima bo'ldi, aka? Sizdan qo'li zo'rayapti. Zo'r dori bor, aka. Zo'r dori bor, aka. Zo'r dori bor, zo'r dori bor. Men qarang. Teshik toshni bilasiz-a? Teshik toshdan shunday pastga tushganingizda chap tomon, o'ng tomonda qozon sotadi-a? Shu qozondan narroqqa yurganingizda chatak ko'nili qora shakkali bola yo'g'onroq bola yovvoyi sholg'om sotyapti. O'sha yovvoyi sholg'omni olasiz. Bir 56 kilo olaveringda. 56 kilo. Rasa qaynatasiz uka. Katta tog'araga solib pyure qilasiz. Mana shuni ichiga tushirib olam. Tuzalib olasiz, mana meni aytdi deysiz. Yovvoyi sholg'om, teshik tosh, kataköneli bola. Mana ukajon, mana. Mana shuni tuzalib ketasiz. Yovvoyi sholg'om, endi nashi kataköneli doling. Shuning yo'lib turganda, yo'limda turgan sanamunas. Jahonna kunnaki axir. Alo. Alo, doktor. Men gapiraver. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ey, doktor, qonim bura boryapti. Hoş, yana. Ey, boshim aylanib, ko'zimga qushlar ko'rin beryapti, ha. Qani, oq qushlar, chimchuqlar qizil. Yo'q, chimchiq ko'rin. Chimchiq, unda men qarang, zo'r dori bor, demak. Ayting. Teshik toshni bilasizmi? Shu teshik toshdan shunday tushganingizda chap tomon, o'ng tomonda qozon sotadi-a? Bo'l, sotadi. Ana shu qozon sal nariyog'iga borganingizda katta ko'ynali yo'g'ongina bola qora shapkada yovvoyi sholg'om sotyapti uka. O'sha yovvoyi sholg'omdan bir qop olavering. Bir qopni olib, mana shu bittadan shaharda yeysiz. Qon bo'yicha. Mana tuzalib ketasiz uka. Adasni bilib oldingiz-a? Bildim, rahmat. Yavaim ki, teşik taşka, sroşni borasız bir kop olas. Rahmat. Kolamet olas. Mana uyum kundakendi. Na uyum kundakendi. Ya, brad. Ne kadar iski? Brad, çıkar. Salam, Ege. Geri. Doktor Ege.
Kimni bera otalar kuylayapti? Kim kuylaydi ekan? Bilmadim. Kim kuylaydi? To'xta turing, men dishdan so'ng bilan eshikni yopib qo'yaylik-da. Bo'ldi, buro kiralmaydi. Nima? Detektiv. Kuylayapti meni. Ha? Men qara ko'zimga qaraysan, ko'zimga qarayman. Otamanga qaray. Otamanga qaray, pastga qaray, tepaga qaray. Ko'zingda qololloq qilingchi. To'xta, bo'ldi, tushundim. Buni davosi bor. Yo'g'e? Teshitoshga borasiz. Teshitoshga? Teshitoshni bilasiz. Bilaman. Teshitoshdan tushganingizdan keyin chap tomonda, o'ng tomonda qozon sotadi, ha? O'sha qozon sal nariga borsangiz, taka ko'ylakda semizgina qopqara sotib kelgan bola, yovvoyi sholg'om sotyapti. O'sha yolg'on yovvoyi sholg'omdan olasiz. Bitta bir ikki qop avval olindasiz. Uyda ham bordi. O'shinga aralashtirib olasiz. Aralashtirib olasiz. Ikki qop yovvoyi sholg'omni 3 kun qaynatib Hamildoriga aralashtirib turib, chopqonni bakini qo'rg'atirib, ustiga sep borib turib, suzmani bedizga chaplaysiz, lekin ashu yovvoyi sholg'omni tugiraysiz, yovrasiz, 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 tuzalib qolasiz. Atizatilni katak ko'ynali boladan oling, bo'ptimi, mana aka. Rahmat. Tuzalib qolmasangiz garantiya, to'ta bir eshikni ochib qo'yaylik. Rahmat. Bo'pti, tinchlik. Алло. Доктор. Иха. Доктор болай. Yovvoyi sholg'om tugadi. Endi rediskaga o'tdik, rediskaga. Rediska, rediska. Sholg'om sotib oldingizmi? Tezroq sotib olish kerak rediskani ham. Harakatingizni qiling, 3 tonna bor-a. Rediska, rediska. Rediska yo, rediska, rediska yo, rediska. Rediska. Алло. Алло. Nima? Gap, men hali sholg'om deyodim ertalab. Nimaga? Ko'zingizni ishganiga. Ha. Shu katak ko'ynali bolalar sholg'om emas. Rediska olaring bir 47 kilo rediskani pyure qilib chaplab olasiz. Bo'pti, doktor. Bo'pti, bo'pti. Tuzalamanmi? Tuzalasiz, garantiya. Rahmat. Мен ай болойын жаңырған.
О которых не забыла ты.
Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. День закрылся, закончились дела. Все так быстро, судьба нас развела. Летний дождь стучит тебе в окно. Я один, и мне не повезло. Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. Как чистое стекло, снова стало в памяти светло. Ты ушла, ты больше не со мной, но душа кричит тебе постой. Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. Закончится день, закончится ночь. Однажды тебе не смогут помочь. И звуки толпы затихнут вдали, но только меня ты больше не жди. Жүрегімнен сүйіп жаным өзіңді.
Ошап келем сулу селки садага. Жүрегіңнен сүйіп жаным өзіңді. Ошап келем сулу селки садага. We'll be right back.